Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan haligi yomonni bir qilliq ortiq dedi-yu, shunga o'xshash bir yangilikka qaror qildim. Bugundan boshlab urologiya bo'yicha ham qandaydir tavsiyalar, videolar berib borishga qaror qildim. Albatta, sizlarda ham urologiya bo'yicha qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol odatdagidek sharhlarda qoldirishlaringiz mumkin. Sekin-sekin imkon topib, vaqtimizga qarab hammasiga javob berib borishga harakat qilaman. Va kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ying. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi joylangan videolardan birinchilardan bo'lmoqqa xo'p turasiz. Mavzu ma'qul bo'lsa, foydali narsa topgan bo'lsangiz, like tugmachalarini yemaysiz hamda doimgidek eslatib o'tganimdek, video napisaniyasida Telegram manzilimizda linkini qoldirib qo'yibman. Bemalol kirib, u yerda ham qandaydir maslahatlar, fikrlashishlarimiz mumkin bo'ladi. Demek bugünkü videomuz, hazırki videomuz urologiya bo'yicha beriladigan birinchi videomuz bu sedik tosh kasalliklariga bag'ishlanadi, ya'ni buyraklarga toshlarga. Demek boshladik. Ma'lumki, sedik tosh kasalligi aholining taxminan 20% qismida uchrashi mumkin. Bu joylashgan joyiga qarab sedik tosh kasalligi bir qancha turlarga bo'linadi, ya'ni bu yerda leksiya qilib sizlarga klassifikatsiyasini hammasini aytib o'tishim shart emas. Buyraklar qanaqa tuzilgan, nimalar deb bo'ladi, kechagi videoda qisqacha aytib o'tib ketganman, ya'ni sedik yo'llari, o'sha buyraklar, sedik yo'llari, sedik qopi, keyin tashqi sedik chiqaruv kanallaridan iborat bo'ladi. Mana shu joylarga qarab turib toshlarni joylashishi turlicha bo'lishi mumkin, ya'ni bu buyrakda joylashgan toshlar bitta buyrakda yoki ikkala tarafda bo'lishi mumkin. Buyrakda o'zida ham buyrakda jomchasida joylashgan toshlar bo'lishi mumkin yoki kosachalarda joylashgan toshlar bo'lishi mumkin. Ya'ni buyrakda parenhimasi, yoki go'shtli qismi oldin kosachalar hosil bo'ladi, ya'ni shu bo'shliq qismi hosil bo'ladi, bu kosachalar birlashib jomchani hosil qiladi. Mana shu joylarda joylashgan toshlar bo'lishi mumkin. Yoki sedik naylarda joylashgan toshlar bo'lishi mumkin. Yuqori qismida, o'rta qismida, pastki qismida joylashib qolishi mumkin toshlar. Yoki sedik qopida joylashgan toshlar bo'lishi mumkin. Yoki o'sha tashqi sedik chiqaruv kanali bo'ladi. Mana shu joyda joylashgan toshlar ham bo'lishi mumkin. Ba'zan erkaklarda prostata bezini uzishi amalga oshirilayotgan paytda o'sha prostatani o'rtasidan o'tib ketgan sedik naydan toshlar aniqlanib qoladi. Mana bunday joylashuvlarga ega bo'lishi mumkin toshlar. Endi kelib chiqishiga qarab ham bir qancha turlarga bo'linadi. Bu birinchidan infeksion tabiatli hamda noinfeksion tabiatli toshlarga bo'linadi. Hozir mana bu siz ko'rib turgan tablitsada bular keltirib o'tilgan, ya'ni kelib chiqishiga qarab qanday turlarga bo'linish haqida. Kalsiy oksalat, kalsiy fosfat va sedik kislotasi tarkibli mana shu tarkibli toshlar noinfeksion tabiatli toshlar hisoblanadi. Ya'ni bularda hosil bo'lishida ko'proq infeksiyalar sabab bo'lmaydi hamda bular ko'pincha yallig'lanish kasalliklariga olib kelmaydi bu toshlar. Agar tiqilib olib, sedikni attoki deymiz, shu sedikni oqimini buzmaydigan bo'lsa, ko'pincha yallig'lanish kasalliklariga sabab bo'lmaydi. Bularning kelib chiqishining asos sababi moddalar almashinuvining buzilishi bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni mana shu fosforlarning almashinuv buzilishi, kalsiy tuzlar almashinuvining buzilishi bilan bog'liq bo'ladi. Keyingi guruhimiz infeksion toshlar bo'lib, magniy va ammoniy fosfat, apatit, ammoniy urat tarkibiga ega bo'lgan toshlar bu infeksion toshlar hisoblanadi. Ko'pincha bular o'zi yallig'lanishdan keyin ham rivojlanadi yoki bularni bo'lishi buyraklarda sedik yo'llarda yallig'lanishga ham sabab bo'ladi. Va genetik sababli toshlar, bular sistin, ksantin yoki boshqa toshlar, bular qandaydir genetik kasalliklar oqibatida sabab bo'ladi. Ya'ni bular shu moddalarning almashinuv buzilishi bilan kechuvchi qandaydir genetik kasalliklar sabab bo'ladi. Va dori vositalari sabab, ya'ni ayrim dori vositalari ham buyraklarda sedik yo'llarda toshlar hosil bo'lishiga olib kelishi mumkin. Endi toshlarda tekshiruvni bir qancha usullari bor, shulardan biri eng yaligi Zolotoy standart deymiz biz. Eng yaxshi informatsiya beradigan usulimiz albatta bu kompyuter tomografiyasi, ya'ni multispektralni kompyuter tomografiya. Aynan mana shu usul eng yaxshi usul hisoblanadi. Bu kompyuter tomografiyasi ham rentgen tekshiruviga asoslangan bo'ladi. Ya'ni rentgen tekshiruvida bitta rentgen bo'ladigan bo'lsa, kompyuter tomografiyasida
bir qancha o'sha birinchi nur beruvchi uskunalar bo'ladi va bu aylanib turganligi sababli ular kesimlar oladi va buning natijasida bizga keyinchalik kompyuterda 3D ko'rinishida chiqarib beradi. Mana bunga qarab xulosa qilish mumkin. Buni tushuntirishimdan maqsad bu toshlarning bo'linishi kompyuterda ko'rinishiga qarab o'sha rengin negativ, rengin pozitiv toshlarga ham bo'linadi. Bu jadvalda ko'rinib turibdiki, rengin kontrast toshlari, ya'ni kalsiy toshlari bu rengin kontrast toshlar hisoblanadi. Ya'ni bular renginda ko'rinadi. Bu toshlar kalsiy toshlari renginda yaxshi ko'rinadi. Va keyingi kontrastlik yomon toshlar, masalan, magniy yoki ammoniy fosfat toshlari, apatit, sistit kabi toshlar bular renginda sifatsizroq ko'rinadigan toshlar hisoblanadi hamda rengin negatif toshlar bor. Bular ammoniy urat, sidik kislotasi, ksantin va boshqa toshlar. Bular rengin negatif tosh degani renginda bu toshlar ko'rinmaydi. Bularni aniqlash uchun biz yoki kontrast rengin qilishimiz kerak bo'ladi yoki kontrast MZKT qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni kontrast modda yordamida qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu toshlarni bunaqa guruhlarga bo'linishini sababi davolashda ahamiyati bor. Ya'ni toshlarda hosil bo'lishida selektiv muhitni o'zgarishi ham bog'liq, yallig'lanish jarayonlari sabab bo'lishi mumkin bunga. Qandaydir selektiv yo'llarini nuqsonlari sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni selektivlarda strukturalar bo'ladigan bo'lsa, toraygan joylar bo'ladigan bo'lsa, tabiiyki selektiv oqimi buziladi. Bu oqim buzilishi natijasida u joyda tuzlar cho'kishi oqibatida toshlar hosil bo'lishi mumkin yoki yallig'lanish jarayonida ham selektda quyuq qismlar cho'kishi oqibatida toshlar hosil bo'lishi mumkin va toshlarni mana bunday guruhlarga bo'linishini sababi bu albatta davolashda ahamiyatli. Ya'ni moddalar almashuvini buzilishi bilan boradigan toshlar bo'ladigan bo'lsa unga qarab davolash qilinadi. Ya'ni asosiy kasallik davolanadi, moddalar almashuvini buzilishi yo'qotiladi. Agar yallig'lanish jarayonidagi hosil bo'ladigan toshlar bo'ladigan bo'lsa unda asosiy davo o'sha yallig'lanishga qarshi qaratiladi hamda selektiv muhitini o'zgartirishiga qaratiladi. U toshlarda ham bu toshlarda ham selektiv muhit turlicha o'zgaradi. O'sha pH deymiz, selektiv muhitini umuman muhitni aniqlashda pH deb yuritamiz. pH 5.5 dan boshlab 7 gacha o'zgarishi mumkin bunaqa tosh kasalliklarida. Va bularni davolash jarayonida o'sha pH'ni ham normaga olib kelishga harakat qilinadi. Biz beradigan dorilar, masalan, ayrim dori vositalarimiz bor, aynan pH'ga ta'sir qiladi, selektiv muhitiga ta'sir qiladi va qanchalik o'zgarganligiga qarab turib, mana bu tosh tarkibini aniqlab olib turib, qanchalik o'zgarganligiga qarab turib, davolash shunga qarab buyuriladi. Va shu maqsadda mana bu kasalliklarda, selektiv tosh kasalliklarida tekshiruv rejalari bo'ladigan bo'lsa, misol uchun qon umumiy tahlili, sedik umumiy tahlili o'tkaziladi va bularning qatorida peshobda ureas faolligi degan narsa ham o'tkaziladi. Bu sedikni qanchalik kristallanishi va kristallanganda bu aynan qanday tarkibli kristall hosil bo'lishi aniqlanadi. Va hozir aytganimdek, mana shu kristall tarkibiga qarab turib davolash buyuriladi. Mana bu narsalardan albatta ahamiyati bor bo'lgan narsalar. Bundan tashqari toshlarni aniqlashimiz uchun hozir aytdik, sedik umumiy tahlil, qon umumiy tahlil buning uchun kerak bizga. Bu albatta u joyda yallig'lanish kasalliklari bormi yo'qmi, qonga qarab turib yallig'lanish bor yo'qligini taxmin qilishimiz mumkin. Sedikda umumiy tahlil desa eng asosiy e'tibor qaratadigan narsamiz bu yallig'lanish belgilari hamda peshobda muhiti. Hozir aytganimdek, o'sha pH'ga e'tibor qilinadi va davolash shunga qarab olib boriladi va bundan tashqari ultratovush tekshiruvi o'tkaziladi. Ya'ni bu toshda taxminan tosh bormi yo'qmi, bor bo'lsa qayerda va o'lchami aniqlanadi. Lekin unutmaslik kerak, ultratovush tekshiruvida sediknelarni aniqlash ehtimolligi taxminan 45%ga teng. Ya'ni yarmini aniqlaysiz, yarmini aniqlamaysiz. Ya'ni informativligi axborot berishi bu ultratovushda ancha past hisoblanadi. Buyrakni jomchasida, kosachasida bo'ladigan toshlar bo'lsa, buni ultratovush tekshiruvlarda aniqlash mumkin. Lekin shunday bo'lsa ham, EHA negativ, EHA pozitiv toshlar deymiz, hozir rengin negativ, rengin pozitiv deganga o'xshash, ultratovush tekshiruvida ham hamma toshlar ham ko'rinmasligi mumkin.
Bu ne var bitti de oradan çıktı kaldırmasını gerek. Ve keyingi tekşürülürüz bu abzor rengin tekşürülü saklandı. Abzor rengin tekşürülü degani bu karınmışlığını ümumi halatta renginde görür. Bunda büyüreklerde halatı, sidiklerde halatı şu renginde görünebilen taşlar olsa bunlar da görüş mümkün. Kompüter tomografiyası kılışımız mümkün. Bu sidik yolu taşları, büyürek taşlarının en yakışı tekşir usulü bu albette MSKT soklandı. Yani multi spiral kompüter tomografiyası soklandı. MRT tekşiri albette bu büyürek taşları da ularga nisbatan informativligi albette balantamaz. Şunun için MSKT tavsiye edilen yakışırak. Hem de ekskretor urografiya tekşiri. Yani kontrast modda tomirli yuboriladi ve rengende ko'riladi. Toshlar o'zini vaqtlari bor, vaqti bilan ko'riladi. Endi MSKT'da ham xuddi shunaqa ekskretor urografiyaga o'xshatib ko'rish mumkin. Yani kontrast MSKT'da ham ko'rish mumkin. MSKT'da toshlar aniq ko'rinadi. Razmeri qancha, u qayerda turibdi, qanchalik sonda bu narsalarni ko'rish mumkin. Ma'lumki toshlarning o'lchami o'sha qum zarrasidan boshlab bir necha santimetrlarga yetish mumkin. Yani karalsimon toshlar bo'ladi, yurakning butun ichki qavatini egallab olgan 10-12 cm toshlar ham bo'lishi mumkin. Bularning hammasiga MSKT'da baho berish mumkin, lekin MSKT'ni ekskretor urografiyadan bitta orqada qoladigan joyi ekskretor urografiyada yurak faoliyatiga ham baho berish mumkin. Ya'ni yurak siylikni qancha vaqtda ajratyapti, o'sha biz beradigan urografiyami, boshqami, kontrastimiz qancha vaqtda to'liq chiqib ketadi, insonlarga nima siylik orqali qancha vaqtda to'liq chiqib ketadi. Mana bularni ko'rib turib, yurak faoliyatiga ham baho berish mumkin. Albatta, bu MSKT'da bunday imkoniyatlar mavjud emas, ya'ni yurak faoliyatiga baho bera olmaymiz. Lekin bevosita toshga baho berish uchun albatta MSKT juda yaxshi usul hisoblanadi. Endi toshga baho berishimiz, u qayerda turibdi, qancha razmerda turibdi, bu narsani ahamiyati davolash uchun muhim. Ya'ni buni tashqaridan turib parchalash mumkinmi yoki sidiknaylar orqali kirib parchalab olish mumkinmi yoki o'zini doridan muomala tushirib olish mumkinmi yoki bu bemorni bel sohasidan yoki boshqa joydan kesib ochib kirib uni ochiq usulda operatsiya qilish kerakmi? Mana buni taktikani belgilab olish uchun tosh qancha o'lchamda turibdi, qayerda turibdi, to'sib turibdimi, tepadan nima bo'lyapti? Mana bularni albatta ahamiyati bor. Va bunday bemorlarga, mana buyrak tosh kasalligi bor bemorlarga eng asosiy beriladigan birinchi tavsiya bu parhezga rioya qilish. Ya'ni bu kasallarga o'tkir, achchiq, yog'li taomlar yeyish taqiqlanadi. Bu narsalar birinchidan moddalar mashum buzuviga ta'sir qiladigan bo'lsa, buzilishiga olib keladigan bo'lsa, ikkinchidan o'sha mujahlarni tonusini oshirib, bu toshni harakatga keltirib qo'yishi mumkin va buning oqibatida tiqilib qolishiga olib kelishi mumkin. Mana buni oldini olish uchun albatta o'ta yog'li narsalar, achchiq narsalar, sho'r narsalar tavsiya qilinmaydi bu bemorlarga. Shuningdek, yallig'lanish kasalliklari bo'lsa, yallig'lanishga qarshi davo qilinadi. Og'riq bo'ladigan bo'lsa, eng xarakterli belgilardan biri bu kasallikda og'riq birdan paydo bo'ladigan, bel sohasida paydo bo'ladigan og'riq, ya'ni tosh ko'chib o'sha sidikniyga o'tib qoladigan bo'lsa, bemorlik ko'ngli aynib, qaytqilib, kuchli og'riq bo'lib, mana bunday belgilar bo'ladi. Ya'ni bu buyrak sanchig'i deb yuritiladi. Agar shunday holat bo'ladigan bo'lsa, bemorga albatta og'riq qoldiruvchi dori vositalari, spazmolitiklar, ya'ni o'sha sidikniylar spazmni yo'qotishi spazmolitiklar kabi dori vositalari buyuriladi. Va kasallikni dori darmon bilan davolash kerakmi yoki yuqorida aytgandek operatsiya usulida davolash kerakmi? Bu ajratib aniqlanib olinadi. Shuningdek, yengilroq operatsiyalar qilishga ham to'g'ri kelishi mumkin bunday holatda bemorni. Bu degani nefrostoma qo'yish misol uchun yoki sistostoma qo'yish. Ya'ni agar kuchli yallig'lanish kasalligi bo'ladigan bo'lsa, bemorda qandaydir operatsiya qilishga qarshi ko'rsatmalar bo'ladigan bo'lsa, vaqtinchalik yoki doimiyga teri orqali kirib, buyraklariga necha qo'yib qo'yish mumkin. Bunda buyraklarda hosil bo'lgan sidik orqali sidik qopiga bo'lmasdan o'sha necha orqali tashqariga chiqib ketib turadi. Bu albatta bemorga vaqtinchalik yordam beradigan usul hisoblanadi. Keyinchalik o'tkazuvchanligini, o'sha sidik yo'ldan o'tkazuvchanligi tiklangandan keyin bu narsalar olib tashlanadi. Sababi
sedimlarni buyrak to'qimalari ezadigan bo'lsa, ezib keyinchalik bu joyda qon aylanishining buzilishiga, yallig'lanishga va buyrak faoliyatining butunlay ishdan chiqishiga olib kelishi mumkin. Sedik tosh kasalligi ham, buyraklarda toshlar ham surunkali buyrak yetishmovchiligiga olib kelib, buyraklarni butunlay ishdan chiqarib, buyrak qurishiga olib kelib, hali har tilida aytganda bemorni dializ bob yoki peresatga bob bo'lishi mumkin. Shu sababdan ham buyraklarda qandaydir toshlar yig'iladigan bo'lsa, sedik yo'llar toshlar yig'iladigan bo'lsa, albatta og'rishini kutmasdan buni davolash choralarini qilish kerak. Buning uchun urolog shifokorga murojaat qilish kerak. Hozir aytganimdek, tosh qayerda turibdi, qanday holatda turibdi, sedik yo'llarining holati qanday, bu toshni tarkibi nima, sedikda qanday o'zgarishlar bor, mana bularni aniqlab turib, bunga qarab davo muolajalar belgilab beriladi. Mavzu bo'yicha qandaydir savollar bo'lsa, hammasini sharhlarda qoldirishlar mumkin. Yana qanday kasalliklar haqida, mana shu urologiya bo'yicha ham, yoki ginekologiya bo'yicha ham qandaydir kasalliklar haqida bilmoqchi bo'lsangiz, bu haqda ham shartta ma'lum qilib, albatta imkon topib, hammasi to'g'risida gaplashib boramiz. Omon bo'ling.